Assalomu alaykum. Mana bugun biz ipini oldirgan keldik. Ipini oldirdik hozir. Juda ham mamnun qoldim bularga. Qo'rquvdik yo, yaxshi yangilgina olib qo'ydilar. Doktor Yoqubovga operatsiya qildirgandim. Mana operatsiyadan keyin so'nggi natija. Xursandmiz, qo'llar dard ko'rmasin. Sizlar ham kelinglar, rahmat. Sağ bo'lsin, rahmat kattakon. Sizlar ham kelinglar, sizlarni ham taklif qilamiz. Juda ham ishlar chiroyli. Biz xursandmiz qilgan ishlardan.